Qaysi moddalarda sigma va pi bog'lar soni nisbati 2 ga 1 bo'ladi? Moddalarni ko'rishimiz kerak bo'ladi har birini. Birinchisi CH4 etilen strukturasini ko'ramiz. Organik moddalarda, bu organik modda hisoblanadi. Organik moddalarda uglerod 4 valentli odatda. Demak, strukturasini ko'ramiz. Uglerod va 4 ta vodorod. Demak, ikkitadan to'g'ri keladi. Ikkita bunga, ikkita bunga. Mana ikkitadan va o'zaro birikadi. Bu yerda hozir uglerod 1, 2, 3 valentli bo'lib qoldi. Organik moddalar 4 valentli bo'lishi kerak uglerod odatda. Demak, mana bu yerda qo'shmoq bo'ladi. Shunda mana uglerod 4 valentli bo'ladi. 1, 2, 3, 4. Endi sigma va pi bog'larini sonini sanaymiz. Demak, sigma bog' doimo bog'ni bittasi sigma bo'ladi. Masalan, oddiy bog'da ham bitta sigma. Qo'sh bog'da ham bitta sigma, qolgan bittasi pi. 3 bog'da ham bittasi sigma, qolgan ikkitasi pi. Qolgani pi bo'ldi. 4 bog'da ham bittasi sigma, qolgani 3 ta qoldi, 3 pi. Demak, doimo bittasi sigma bo'ladi. Qolsa, mana qolmasa yo'q, pi yo'q. Qolsa bitta, ikkita, 3 ta qolishi mumkin. Qanaqa bog'ligiga qarab, u qolgani pi bo'ladi. Demak, mana bu o'zi bitta sigma, o'zi bitta sigma, bitta sigma, mana bu bittasi pi. Demak, bitta bog'larda o'zi bitta o'sha sigma bo'ladi. Endi sigma pilarni sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta sigma, bitta pi bo'ldi. 5 ta sigma va bitta pi bo'ldi. Tak, o'zi masalada nisbati sigma va pilarni 2 ga 1 bo'lsin deyilgandi. Ya'ni sigma ko'proq bo'lishi kerak, 2 barobar. Bu yerda 2 ga 1 bo'lmadi, 5 ga 1 bo'lib qoldi nisbati. To'g'ri kelmaydi. Bu noto'g'ri javob. Ikkinchisini ko'ramiz. CH2. Demak, ikkita uglerod qo'yamiz. Va vodorod ikkita, har biriga bittadan. Vodorod 1 valentli. Uglerod 4 valentli bo'lishi kerak. Hozir bu yerda 2 valentli bo'lib qoldi. Yana bitta bog' qo'shamiz. Uglerod 1, 2, 3 valentli bo'lib qoldi. Yana bitta bog' qo'shamiz. Uglerod 1, 2, 3, 4. 4 valentli bo'ldi. To'g'ri keldi. Endi sigma va pilarni sanaymiz. Sigma, mana bu sigma, bu ham sigma, buni bittasi sigma. Va ikkita qolib ketdi, ikkalasi pi bo'ladi. Endi sigma pilarni nechtaligini sanaymiz. 1, 2, 3. 3 ta sigma, 2 ta pi. 3 ta sigma, 2 ta pi. Demak, 3 ta sigma, 2 ta pi 2 ga 1 emas. Ya'ni sigma 2 barobar ko'p bo'lishi kerak. Pi 2 ta bo'lsa, sigma 4 ta bo'lganda 2 ga 1 bo'lardi. Bu yer ham 2 ga 1 emas. Noto'g'ri javob. 2 ham to'g'ri kelmaydi. 3 ko'ramiz. Alyuminiy sulfidni strukturasini chizamiz. Alyuminiy 2 ta, oltin gurt 3 ta. Alyuminiy 3 valentli, sulfidda oltin gurt 2 valentli. Demak, oltin gurt har birida 2 tadan qo'l chiqadi. Alyuminiydan 3 tadan qo'l chiqadi. Mana. Alyuminiydan 3 tadan qo'l chiqadi. Va qanaqa birikadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ta qo'l bo'lsa, oltin gurtga nechtadan to'g'ri keladi? 2 tadan to'g'ri keladi. 6 ni 3 ga bo'lamiz, 2. 2 ta, 2 ta, 2 ta to'g'ri keladi. Mana bu ikkalasi. Oltin gurtga, bu ikkalasi. Bu oltin gurtga, ikkalasi bu oltin gurtga. Sal tuzroq chizsak, qo'sh bog'ligi ko'rinadi. Hozir uncha sezilmadi. Shunda mana aniq ko'rinib turibdi. Mana bu bitta bog' sigma bo'ladi. Bu bitta bog' sigma bo'ladi. Mana bu yerda qo'sh bog', bitta sigma, bitta pi. Bitta sigma, bunda ham qo'sh bog', bitta sigma, bitta pi. Bunda ham bitta sigma, bittasi pi. Demak, sigmalarni sanaymiz. 1, 2, 3, 4. 4 ta sigma, bitta, 2 ta pi. Demak, sigmalar soni pidan 2 barobar ko'p. Ya'ni 2 ni 2 ko'paytirsa 4. 2 ga 1 nisbat. 2 barobar ko'p sigmalar. Demak, to'g'ri kelar ekan bu javob. To'g'ri kelar ekan. Keyingisini ko'ramiz. CH6. 2 ta uglerod. 6 ta vodorod bo'lsa, 3 tadan to'g'ri keladi. Uglerod necha valentli? 1, 2, 3, 4 valentli ekan. To'g'ri keladi. Endi sanab chiqamiz. Nechta sigma, nechta pi? O'zi bitta bog' sigma bo'ladi. Sigma bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ta
sigma bor. Pi yo'q. Demak, 2 ga 1 nisbat emas. 2 ga 1 nisbat bo'lishi pi ham bo'lishi kerak. Sigmani yarmicha pi bo'lishi kerak. Demak, noto'g'ri javob. 5-variantni ko'ramiz. H xlor O3. Strukturasini chizamiz. Vodorod bitta, xlor bitta. Vodorod bir variantli. Kislorodli birikmalarda, kislorodi bor mana. Kislorodli birikmalarda kislorod orqali birikadi atomlar o'zaro. Demak, vodorod xlorga kislorod orqali boradi, birikadi. Mana, shunda bitta kislorod ketdi, 3 ta kislorodda 2 ta qoldi. Endi sigma va pi larini sanaymiz. Mana bu o'zi bitta bor sigma qo'shib bor. Bitta sigma, bitta pi. Bitta sigma. Bunda ham qo'shib bor. Bitta sigma, bitta pi. Demak, bitta sigma, bitta pi. Bitta sigma, bitta pi. Shunda sigma pi ile bog'lanib sanab chiqamiz. 1, 2, 3, 4 ta sigma. Pi 2 ta ekan. 1, 2. Demak, bu yerda sigmalar soni pi da 2 barobar ko'p. 2 ni 2 ko'paytirsa 4. 2 barobar ko'p. 2 ga 1 nisbat to'g'ri keladi. To'g'ri javob. Va 6-sini ko'ramiz. Kaliy sianid. Kaliy bir valentli, aniq. Bitta qo'l chiqadi. Uglerod. Azot 3 valentli. Nitrillarda. Demak, azot 3 valentli. Uglerod 4 valentli. Mana 4 valentli, to'g'ri kelyapti. Endi sigma pi bog'lar sonini sanaymiz. Bu o'zi bitta bog' sigma. Bunda bitta sigma va qolgan ikkitasi pi. Endi sigma pi larni sanaymiz. Sigma bitta, ikkita sigma va pi lar ham ikkita ekan. Demak, bu yerda ko'ramiz. Sigma va pi lar soni sigma 2 barobar ko'p emas bu yerda, teng. Pi lar soniga teng, 2 ga 2 teng. Teng bo'lsin demagan masalada 2 ga 1, 2 barobar ko'p bo'lsin degan. Demak, to'g'ri kelmaydi bu. 6 ham. To'g'ri javob 3, 5. To'g'ri javob D varianti.